Buzovchalar? 3,5 ming deb turibdi. Bozor necha chiqyapti buni? 2,70. Ne salacho. To'g'ri. Seyni mazora. Bozor necha chiqyapti dedingiz? 2700 so'm. 2700 kaysa bozor. Chanqa? 5,5. Bozor necha chiqyapti? 5000. Bu qachay? Panjini mazor so'mlay. Bozor 5 ta kaysdan. Boboy Fayz birodardagi go'sha. Ta pursid nadod. 45 ta. Боз мия. Бозор хиди чанд гуфтаси я? 46. 8. Bunojinmi? 2800. Bozor necha chiqadi aka? Bozor 24, 24,5, 25. Чанд пулай? 3000. Бозор чанд каста? 26,50. 26,50. Salacha чёрный. Бозор чанд каста? 39. Bozor tuyinimi pastesta barcha. 3000. Bozor 25 kaysa. 5000 arch. Salacha 4000 so'm. Bozor necha chiqyapti aka buni? 37. 37. 3700 kaysa bozor. Aka nechi pul? Bunojna? Ne 4000. Bozor чанд кайса aka? 35. Bozor 7 kaysa. Qachay. Bozor чанд кад aka ya? 2700. Bozor 2700 ke.